At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Akalarim, ko'rishlaring mumkin ishim sifatini. Ikkinchi слой da o'zi nima deydi, effekti bilinyapti. Mana bu крыло bilan buni solishtirib ko'rsalaring, ancha farq bor, akalarim. Lasettini тонировка si. Bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, YouTube va Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'yamiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Nurik servisga tashrif buyuramiz. Videoni yaqinlarga jo'natib, подписаться, like tugmasini bosib. Sifatli, краска ga ziyon yetkazmasdan qilyapmiz. Qolgan ish jarayonlarini ham joylab boramiz. Hammaga rahmat, ko'rib turgan bo'lsangiz, Nurik servis номер 1.